Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. My House'ni kuzatib borayotganlar. Yakkasaroy tumanida joylashgan Navastroyka dom, 10 qavatli. Shu domning 2-chi qavatida joylashgan 3 xonali kvartira. Evrolyuks mebel va texnikalar bilan jihozlangan. Umumiy kvadraturasi 114 kvadrat metr. Bu zalning ko'rinishi, zal razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Sifatli remontdan chiqqan kvartira, bu domda sotilmagan sanoqli kvartiralar qoldi. Aholi ko'chib kelyapti, sekin-sekin. Bu joyda mana prixoshka, podyezddan kirib kelish va chap tarafda oshxona joylashgan. Uy bekalariga qulay bo'lish uchun hamma sharoitlari yaratilgan. Oshxonada ham qo'shimcha shkaflar yasatilgan. Texnikalar bilan jihozlangan. Demek bu oshxonaning ko'rinishi bo'ldi. Bu joyda bolalar uchun ajratilgan yotoqxona bor. Koridorda va sanuzelda ichida ko'plik polni o'tkazilgan. Bu joyda mana sanuzel joylashgan. Va ota-onalar uchun mo'ljallangan spalniya komnata. Yaxshi sifatli split sistema o'rnatilgan. Bu joyda mana mebellari. Demak, bu joyimiz Yakkasaroy tumani Bobur mahallasida joylashgan 114 kvadrat metr maydonga ega bo'lgan 3 xonali kvartira, 10 qavatli novostroyka domi, 2-chi qavati. Bu kvartiraga qiziqqanlar 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.